Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana bir mijozimiz YouTubedan ko'rib kelibdilar. Ushbu gilamni оптом narxda xarid qildilar. Bonus tariqasida mana bu ko'rib turgan 2 ga 3 gilamlarimizni bonus tariqasida bepul qo'shib berdik. Sizlar ham mana shunday xaridni amalga oshiringlar va qo'lga bonus tariqasida tekinga qo'lga kiritinglar. Sifatlari a'lo darajada, ziylari popuylik. Bizaga подписка tashlab qo'ying, bundanda arzon va sifatli оптом narxdagi gilamlarni qo'yib boramiz. Bizani do'konda xohlagan turingizdagi metrajlar, gilamlar sifatli оптом narxda, baza narxida qo'lga kiritishingiz mumkin. Bozordan juda arzon. Ehtiyot bo'linglar, dallollarni, o'rtakashlarni qo'liga tushib qolmanglar. Uylaringizga tayyor gilam deysizmi, metraj deysizmi, mehmonxona, yotoqxona, xohlagan turingizdagi gilamlarimiz mavjud оптом narxda. Bizani do'konimizni ko'rsatib o'taman. Bizani gilamimiz оптом gilam baza nomidagi gilamlarimiz. Bizani do'konimizda sandiq, divan, уголок mebellarimiz ham bor. Mebellarimiz ham sex narxida. Hammalaringni do'konimizda kutib qolamiz. Подписка qilishni unutmanglar. Yana ham batafsil ma'lumot beraman do'konimizni. Do'konimiz ko'rib turganlaringdagi Paxtakordan kelish, Paxtakor, Do'stlik, Sardobadan kelish, Xalqobod chorrahasi, mana bu bowlingdan kelishdagi chorraha, Paxtakor, Do'stlik стоянка si, Sardoba стоянка si. Hammalaringni do'konda kutib qolamiz, adashmanglar. Eslatib o'taman, do'konimizda aksiya ketyapti. Mana bu ko'rib turgan barcha gilamlaringiz, gilam olsalaring, bitta bonus tariqasida 2 ga 3 gilamlarimizni qo'shib beramiz tekinga, hadya sifatida. Hammasini ziylarini overlok qilib beramiz. Bizani do'konimizda mana bundagi российский paloslarimiz ham bor. Sifatlari a'lo darajada, xohlagan o'lchamingizda qilib beramiz. Hammalaringni do'konimizda kutib qolamiz. Ushbu raqamga murojaat qilishlaring mumkin. Подписка bosib qo'ying, оптом gilamlarni qo'yib boramiz.